Endilikda avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilganligini foto va video qayd etish vositalarini o'rnatgan tadbirkorlarga ekologik huquqbuzarliklarni ham qayd etish va Davlat ekologik nazorat inspeksiyasiga xabar berish huquqi berildi. Bunda tadbirkorlar jarima sifatida undirilgan mablag'ning 20% miqdorida pul bilan rag'batlantiriladi. Bu bo'yicha prezidentning tegishli farmoni qabul qilindi. Farmon bilan kamida 10 yil sadoqatli xizmat ko'rsatgan sanitar tozalash korxonalari xodimlari uchun tabiat uyg'unligi himoyachisi tanlovi o'tkaziladi. Mazkur xodimlardan 100 nafarining davlat oliy ta'lim muassasalariga to'lov kontrakt asosida o'qishga kirgan farzandlari yoki nevaralariga kontrakti to'liq to'lab beriladi. Har yili eng toza mahalla tanlovi o'tkazilib, tanlovda g'olib bo'lgan 14 ta mahallaga chiqindi yig'ish maydonchasi qurish, chiqindi konteynerlari o'rnatish va daraxt ekish uchun jami 500 million so'm pul hamda xizmatda foydalanish uchun bittadan elektromobil beriladi. 2024 yil 1-apreldan chiqindi xizmatlari uchun to'lovlarni qabul qilish hamda abonentlar hisobini yuritish faqatgina sanitar tozalash ishlarini tashkil etish respublika markazi billing tizimi, elektron to'lov tizimlari yoki tijorat banklarining to'lov qabul qilish kassalari orqali amalga oshiriladi. Shuningdek, chiqindi xizmatlari uchun oylik to'lovlardan qarzdorligi bo'lgan abonentlar SMS orqali xabardor qilib boriladi. Qarzdorlik bo'yicha ogohlantirilgandan keyin to'lov qilinmagan shaxslarning elektr uchun to'lovlarini qabul qilish vaqtinchalik cheklanadi. Ushbu amaliyot quyidagi bosqichlarda joriy etiladi. 1-bosqichda 2024 yil 1-iyundan 6 oylik qarzdorlik uchun Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyat markazlarida. 2-bosqichda 2024 yil 1-noyabrdan 3 oylik qarzdorlik uchun respublikaning barcha hududlarida. 3-bosqichda 2025 yil 1-yanvardan 1 oylik qarzdorlik uchun respublikaning barcha hududlarida chiqindi xizmatlari uchun to'lov qilmagan shaxslarning elektr uchun to'lovi ham qabul qilinmaydi.